Socially Design Academy. Assalomu alaykum hammaga. O'tgan darsimizni davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan mana bu pastki qismini UI holatga keltiramiz. Hop, buning uchun hammasini belgilayman. Hop, Ctrl+C kopiya qildim va mana bu frame ni belgilab turib paste qilaman. Ya'niki выставить o'sha joyga tushadi. Hop, demak, boshladik. Mana shundan boshlaymiz. Bu adashmasam to'q ko'k hozir. Mashina ola qolamiz rangidan. Hop, mana bu kartlarni radiusini 25 qilib olamiz. Rangini oq, strokini esa stroki tak adashmasam hop, e'tibor bersanglar mana bu sal anaqa bo'lib qolgan ekan. O'shaning uchun mana bu constraints'ni mana bu belgilab qo'yamiz. Shunda frame'ni anaqa cho'zganimizda anaqa bo'lib ketmaydi. Siljib ketmaydi. Hozir mana bu bir ikkitasi ham siljib ketgan. O'shaning uchun bularni ham to'liq anaqa o'rniga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shunday. Hop, qolganlarni ham xuddi shunday mana to'g'rilab chiqamiz. Hop, tayyor. Hozir mana buni to'g'rilab oldim. Bu ham to'g'ri. Bu ham to'g'rilandimi? To'g'rilandi. Hop, ana endi mana shularni olib turib, hop, mana bunaqa och ko'k rangni beraman. Hop, bitta namunaga qarab olaman. Xo'sh. Buni ham rangi mana shuni sal mana bunaqaroq rangda, ya'niki och to'q ko'k rangda bo'ladi. Hop, mana namunaga bitta qarab olamiz. Hop, mana shunaqa rang. Demak, hop, bularga ham to'q ko'k rangdan berishimiz kerak. Hop, qayerda ekan? Hop, mana bundan ola qolamiz rangidan. Xo'sh, mana bularni tak, buni rangi ham misol uchun mana bunaqa yokida sal och, taxminan shunaqa rang. Ya'niki 9 8 ham bor ekan, 8 degan bor ekan. 8. Hop. Ana endi rasmlarni qo'yib chiqamiz. Hop, rasmlar mana bu yerda bor. Hop, buni resurslar fayldan topishinglar mumkin. Hop, bularni o'rniga qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Hop, razmeri 128 ekan. Bularni ham 128 qo'yamiz. Va radiuslarini, qirralarini hozir doira simon bo'lish kerak. Bunda ham, mana bunda ham, bunda ham. Hop, demak, oralarni sal kichaytiraman. Bunga yana radius berishimiz kerak. Ya'ni stroke berishimiz kerak bo'ladi. Hop, strokeimiz adashmasam 8. Hop, center rangi hop, bunaqa emas. Mana shu orqa fondagi rang. Kopiya qilaman. Ya'ni frame'dagi rangni beraman. Kopiya qildim.
yoqqa paste qildim. Hop, ana endi buni o'rniga qo'yib chiqamiz. Pavel ruchka bu. Shunday. Hop, Jack Dorseyga bu. Hop, masofani to'g'rilab olaman. Yaxshi. Tak, Zuckerbergga bu yoqqa beramiz. Shunday. Hop, oxirgisi Harli. Hop, tayyor. Keyin oxirgisi men bu line rangini xo'sh. Sal qalin bo'lishi kerak. Hop, mana buni ola qolamiz rangidan. Shunday. Hop, keyingisi mana bu logoni. Hop, bu yerda ham shunaqa qo'ygan ekan. Tak, ashlarni belgilaymiz. Joyiga qo'yib qo'yamiz. Hop, mana bu sal sulib qolgan ekan. 58 va 58. Hop, men bilan gruppa qilib qo'yaman. Hop, buni rangini qora emas, mana bu rangda bo'lishi kerak, to'q ko'k rangda. Paste, xo'sh. Bularni esa mana shu rang. Hop. Yo'q, adashib bunaqa rang emas. Taxminan shunaqa rang bo'lishi kerak. Shunday. Hop, men bu logoni bu yerdan kopiya qilaman. Va shu yerga joylayman. Hop, bitta qilamiz va tekshirib chiqamiz. Umumiy dizaynimiz tayyor. Hop, kamchiliklarni ko'ramiz. Kamchiliklar mana bu yana orqa fondan chiqib ketgan ekan. Shuni to'g'rilab chiqamiz. Hop, 48 bo'lsa, bu ham 48 bo'lishi kerak. O'rtada turishi kerak va yana qaysidir chiqib ketgan edi. Bu ham 48. Hop. Menimcha kamchiliklar yo'q. Xo'sh. Knopkaga e'tibor bersak, o'zi aslida to'g'ri turibdi, lekin bu tarafi
juda masofasi katta bundan qaraganda. O'shaning uchun umumiy o'rtada turibdi, lekin bu tarafi nima deydi, masofasi katta. Nimaga desa, chunki tekstni tepa qismi sal kichkina masofasi, pastki masofasi esa kattaroq. O'shaning uchun bir piksel pastga suramiz. O'shanda ko'z bilan qarasak o'rtada turgandek bo'ladi. Xo'p, demak darsimiz tugadi. Xayr, salomat bo'linglar.